Hurmatli obunachilarimiz, Qur'onlarga Marg'ilon agrotexnik do'konimizda бетономешалка larimiz yetib keldi. Hozir bilan to'liq обзор qilib ketamiz. Sizlar bundan kanalimizga bitta лайк, подписка va комментарий o'tib, omad so'zini yozib ketsang, yangicha скидка larimiz chiqqan, yangicha bonuslarimiz chiqqan. Hozir bilan to'liq tanishtirib o'tib ketamiz. Unda ketdik, akalar. Videoni pastki qismiga tushib, лайк bosasizlar birinchi o'rinda, подписка, ya'ni obuna tugmasini bosasizlar va комментарий ga tushib, omad so'zini yozib qo'ysalaring, kelib turib, xohlasang бетономешалка, xohlasang motoblok, дробилка lardan xarid qiladigan bo'lsalaring, 200 ming so'm xariddan keyingi 200 ming so'm bonus pullarga ega bo'lasizlar, akalar. Ya'ni masalan, 7 million 800 mingga motoblok xarid qildilaring va 200 ming so'm bonus puli, ya'ni sizlar pul bermaysizlar, biz pul beramiz sizlarga, 200 ming so'm bonus pulni qo'shib beramiz, akalar sizlarga. Uni tanishtirishni boshladik, akalar. Birinchi o'rinda 260 talik мешалка mizni tanishtirib o'tamiz. Motorlari 1 kilovat, ya'ni 1 kilovat, 1 kilovat 200 bo'ladi. Ya'ni 1200 vatli motordan joylashgan bo'ladi ichida. Mana shu коробка si ichida bo'ladi. Misli motorlar bo'ladi, отводка si misli, korpusi ancha katta, qalin. Mana bu yerda oyoq bilan bosib 360 gradusga aylantirsangiz ham bo'ladi, akalar. Sizlar ichki qismdan ko'rishlaringizga aylantirib beradi, ya'ni qora beradigan 3 talik bo'ladi, akalar. O'zini dokumentlari bo'ladi, garantiyalari bo'ladi, akalar. Garantiyani 6 oyga beramiz, akalar. Qalinligini ko'rishlaring mumkin, uncha-munchaga yorilib yoki sinib ketadigandan emas. Шестерня lar чугун li bo'ladi. Шестерня larni ko'rsatib ketamiz. Шестерня lar чугун li bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Sinib ketmaydi, akalar bu. Yediriladi, lekin sinib ketmaydi. Mana buni ko'rishlaring mumkin. Чугун li, bu uncha-munchaga sinib ketmaydi. Narxi qancha ukam dedinglarchi? Narxi 4 million 200 ming so'm. Agar kelib turishini 3 million 800 ming so'mga oladigan bo'lsa, biz 200 ming so'm скидка puli qo'shib beramiz sizlarga. Ya'ni 200 ming cho'ntaklarda qoladigani bu. Bundan keyin 240 litrlik ko'rishlaring mumkin. 240 litrli мешалка miz. Mana hozir ko'rsatib, buni ham ishlarni ko'rishlaring mumkin. Ishlari ham ancha qalin qilib ishlangan. Korpuslari ham ancha qalin, akalar buni. Motori 900 vatli bo'ladi. Motori kichkinaroq motordan bo'ladi. Narxi ukam deydigan uchun narxi 3 million 800 ming so'm. Kam bor. Keyingisi 220 litrli мешалка miz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda qo'l uchun maxsus joylar ham chiqarilgan. Bemalol bitta qo'lni ham ko'tarib, ancha yengil, bitta qo'lni ham ko'tarib, boshqa tomonga olib o'tsa ham bo'ladi, masalan, qurilish joyidan. Bu ham 360 gradusga buriladi, akalar. Mana shu yerdan bosib turib 360 gradusga bursa bo'ladi, akalar. Ichki qismini ko'rishlaringizcha ancha qalin qilib ishlangan, qor beradiganlar ikkitalik bo'ladi, akalar. Motorlari 950 vatli misli motordan joylashgan bo'ladi, akalar. Narxichi ukam deyiladi, narxi 3 million 700 ming so'm. Ya'ni o'sha gap, 200 ming so'm скидка pullari bo'ladi. Qanday ukam deydiganlar uchun, kelasizlar, 3 million 700 mingga xarid qilasizlar. Xarid qilib bo'lganlaringdan keyin biz sizga shu xarid qilingan puldan 200 ming so'm qaytarib beramiz degani bu. Qo'lingizga qaytarib beramiz 200 ming so'm. Keyingisi yana 220 talik, shu bilan bir xil, narxi 3 million 700 ming so'm. Keyingisi 200 litrlik ko'rishlaring mumkin. 200 litrligimiz bo'ladi. Motorlar 900 vatli, bu ham motor ancha kattaroq, misli motordan joylashgan bo'ladi, akalar. Sizlarni ko'rishlaring mumkin. Ichlari mana shunday bo'ladi. Ancha qalin, daftarchalari ham bo'ladi o'zini. Bundan keyin aravachali мешалка larimiz bor, akalar. Motorlarni ko'rishlaring mumkin. Motorlar tashqi qismida bo'ladi. Ancha qalin. Mana motorlari 2,5 kilovatli motordan joylashgan bo'ladi, akalar. 220 ga ishlaydi. 1400 оборот li. O'zidan tok ko'rsatib beruvchilariga bor. Mana bu yerdan yoqib o'chiradigan включатель lari ham bor, akalar. Keyingisi, akalar, bu ham 2,5 kilovatli bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin motori. 220 vatga ishlaydi. Bu 240 litrli, bu 200 litrli, akalar. Narxi 3 million 500 mingga 3 million 800 ming. Akalar, kelasizlar, shartlar to'liq bajarilgan ko'riladi, ya'ni telefonlaringdan YouTube'ga kiriladi. Лайк, подписка va omad so'zini yozgan bo'lsalaringgina o'sha 200 ming so'm скидка pullar beriladi, akalar. Manzilimiz Farg'ona viloyatida Marg'ilon shahridagi agrotexnik do'koni. Bu tomondan центр dan kelish hokimiyat to'g'risida. Hozircha yangiliklarimiz shular, akalar. Kimga nima texnika kerak bo'lsa, albatta qilib beramiz. Motobliklarimizdan, дробилка larimizdan bor, akalar. Скидка narxlarda Andijon, Namangan bo'lib доставка lar albatta bor. Kelishgan holatda Vohaga ham доставка lar qilib beramiz. Albatta kelishgan holatda. Jonlaringiz sog' bo'lsin, akalar. Hozircha yangiliklar shular.